Salom dostlar, sizlər mən hər daim bir Əhmədəliyev Qodur. Bugünkü video mövzumuz ko'proq endi yangi boshlayman deganlarga, ya'ni novichoklarga bo'ladi. Novichoklarga taalluqli bo'ladi. Ya'ni uy sharoitida nimadan boshlash kerak trenirovkani? Uy sharoitida trenirovka boshlashimiz kerak, lekin nima qaysi mushakdan boshlash kerakligini bilmayotganlar bor. Kommentariyada shu savollarni beradi. Qanday qilib boshlayman? Men endi vazn olmoqchiman yoki mushak o'stirmoqchiman. Zalga chiqishga imkonim yo'q. Uyda nima mashqlardan boshlayin? Nima mashqlardan boshlayin deyotgan savollar bo'lyapti. Xo'sh, do'stlar, yana bitta narsani aytib o'tib ketay. Telegramda ham kanal ochganman. O'sha yerda videoni ko'rib, skachat qilib olaman desalaring, o'sha videoni, mana shu videoni ostida qoldiraman. Telegram kanal manzilini o'tib bemalol o'sha yerdan ko'rib, video kerak bo'lsa, skachat qilib olishga juda ham qulay yuklab olish uchun. Xo'sh, bo'lmasa do'stlar, videoyimizni boshladik. Xo'sh do'stlar, uy sharoitida qanday qilib boshlanadi trenirovka? Men o'zimda fikrimda, o'zim qanday qilib boshlagan bo'lsam, xuddi shuni aytib o'tib ketaman do'stlar. Birinchi emas, 3 kun uy sharoitida bir xil mashq qilinadi boshlanishiga. Xo'sh, birinchi mashqimiz nimadan boshlanadi? Mashqni boshlashdan oldin qayta-qayta aytganman, razminka qilib olish shart do'stlar. Bellarni aylantirib, oyoqlarni, mushaklarni yozib olib, yelka, qo'l, barcha sustavlarni, mushaklarni aylantirib qizitib olishdi. Bu shart. Buni qayta-qayta har bitta videomda pastda aytganman. Buni razminka qilib olasiz. Keyin birinchi mashqimiz prisedaniya o'tirib turish. 4 podxod 20 ta yoki 25 tadan tekis, mana ko'rib turganingizdek, to'g'ri texnikada o'tirib turishda ham xato bajaradiganlar bor do'stlar. Ko'rib turganingizdek bajarasiz, to'g'ri texnikada o'tirib turasiz. Barcha o'tirgan paytingiz barcha og'irlik tovonga tushishi kerak, oyoqni uchiga emas. Shunga e'tibor qiling do'stlar. Oyoqni uchiga tushsa, qancha o'tirib tursangiz ham charchamaysiz. Tovonga tushirsangiz, hamma nagruzka songa tushadi. Umuman orqa son, oldi sonlar faqat oyoqqa tushadi nagruzka va effekti olasiz. Oyoqni birinchi nagruzkani oyoqqa bersak, shuncha to'liq organizm aktivlashadi, testosteron ko'tariladi. Shuning uchun birinchi mashqimiz 4 podxod oyoqqa 20 ta 25 ta mashq bajaramiz do'stlar. 4 podxod bajarib bo'lganingizdan keyin endi mashqlar quralish ajmaniyaga o'tamiz. Ajmaniyani bajara olmasangiz, bilasiz, tizzani yerga qo'yib bo'lsa ham yoki devorga suyanib bo'lsa ham ajmaniya bajarish imkoniyati bor. Jayin devorga suyanib bajaradiganlar kam bo'lsa kerak. Ortiqcha vis bo'lsa shunaqa bo'lishi mumkin. Xo'sh, mana tizza bilan bajarish kerak bo'lsa, tizza bilan bajarasiz. Agar to'g'ri bajarishga imkoniyatingiz bo'lsa, to'g'ri bajarib, buni ham 4 podxod 12 ta 15 tadan bajarasiz. Hamma mushaklar ishlaydigan mashqlar topib birinchi kunga joylashtiryapman. Ko'proq mushaklar ishlaydigan mashqlar. U birinchi prisedaniya, endi ajmaniya 4 podxod 10-15 tadan bajardingiz. Xo'sh, ikkinchi mashqimiz bu turnik. Turnikda imkoningiz bo'lsa shiroki ushlab tortinasiz. Agar hali turnikda ko'p tortinish imkoniyatingiz bo'lmasa, kuchingiz yetmasa, mana obichni yelka kengligida ushlab tortinishingiz ham mumkin. Agar unga ham kuchingiz yetmasa, 45 gradusda turnik ushlab tortinishda oldingi turnik mashqlarini ko'rsatganman. Yoki rezina, fitness rezinasi bilan oyoqlaringizga qistirib olib turib tortinishni ko'rsatganman. Bemalol yordamchi kuchlar bilan turnik tortinishni o'rganishingiz mumkin. Keyin sekin-sekin o'zingiz kuchingiz bilan osilib boshlaysiz. 3 podxod turnikda yoki 4 podxod. 4 podxod qilsangiz 5 tadan. 5 ta yoki 6 tadan 4 podxod bajarasiz. Agar 3 podxod qilmoqchi bo'lsangiz yoki 7 ta yoki 8 ta, agar unga ham kuchingiz yetmasa 5 tadan 3 podxod bajarasiz. Va turnikda ham bajardingiz, уже 3-chi mashq bo'lyaptimi? Ha, 3-chi mashqimiz. Endi bruska o'tamiz. Brusda ham agar uyda bruska imkoniyat bo'lmasa, ikkita stulni qo'yib olib turib, ikkita stulni o'rtasiga ham любой joydan brus yasab olish mumkin do'stlar. O'z xohlasangiz sharoit topib olasiz, o'zingizga sharoit qilib olasiz. Xo'sh, brus. Brusni ham 4 podxod 10 ta. Bizga kuchingiz yetmasa 8 tadan 4 podxod bajarishingiz mumkin. Juda ham yelkalarga, triseps,
gurut ham o'tomonda juda ham zo'r aktivlashtiradi, mushaklarni juda ham yaxshi uyg'otadi. Birinchi 3 kunlik mashqimiz faqat mushaklarni uyg'otib, mushaklarni o'rgatish bo'ladi, do'stlar. Brust ham shu 4 podxod 10 ta yoki 8 tadan bemalol bajarib, ja bajara olmasangiz, sonini kamaytirasiz. Shubi 4 podxod bajarishga harakat qiling. Xo'sh, bo'lmasa oyoq mushaklarini faollashtirdik, yelkani, qanotni, ko'krakni, tritsepsni ham faollashtirib oldik, do'stlar. Endi bilakka o'tib olamiz. Bilakka mashq bajarib qo'yamiz. Uyingizda gantel bo'lgani yaxshi deb har doim aytganman. Uy sharoitida trenirovka qilmoqchi bo'lsangiz, bir juft gantel topib qo'ying. 6 yoki 8 kilo. 6 kilo bo'lsa ham birinchi kunga juda yaxshi bo'ladi. Buni ham ko'rib turganingizdek, eng juda ham effektivni usul mana shu gantelni birinchi kunga ayniqsa mana shu usul bilan bitsepslarni, ya'ni bilaklarni, bilakni oldini yaxshilab qizitib olamiz, yaxshilab o'rgatib olamiz. Buni ham 4 podxod har bitta qo'lga 12 tadan bajarib yoki 10 tadan bajarib 4 podxod bajarib qo'yamiz. Musha oldin bitsepslarimizni uyg'otib, keyingi mashqlarga, ya'ni programmaga kirishga tayyorlab olamiz. Bitsepsni ham uyg'otib olganimizdan keyin 4 podxod mana bu usulda tritsepsga yana gantelda ishlab qo'yamiz. Buni ham har bitta qo'lga 10 tadan 4 podxod bajaramiz. Tritsepsdan to'liq uyg'onadi. Xuddi mana shu aytib o'tganlarimda 3 kun ketma-ket takrorlaysiz. 3 kun ketma-ket takrorlaysiz. Va sekin 3 kun buni takrorlaganingizdan keyin 3 kundan keyin 1 kun dam olasiz, mushaklar og'rib qoladi. 1 kun yo uzoq 2 kun dam oltirasiz mushaklarni. Keyin boshlaysiz, programmaga tushib boshlaysiz. Agar sizga uy sharoitida 1 haftalik programma kerak bo'lsa, kanalimda bor, mana shu videoni ostida qoldiraman 1 haftalik trenirovka rejimini yoki mana yerdan podskazkadan chiqadi, bemalol o'shanga o'tib ham ko'rib olishingiz mumkin 1 haftalik trenirovka rejimi. Xo'sh, shu holatda uy sharoitida trenirovkani boshlaysiz va davom ettirib ketaverasiz. Endi siz bunaqa savol ham ko'p tushyapti. Trenirovkani qachon qilgan ma'qul? Ertalabmi, kechqurunmi yoki abitdami? Shunga o'xshagan savollar ko'p tushyapti. Endi biz aslida sizni vaqtingizga qarab trenirovka bajarsa bo'ladi. Ertalab imkoningiz bo'lsa ertalab, abitda imkoningiz bo'lsa abitda, kechqurun imkoningiz bo'lsa kechqurun. Agar sizda hammasida imkon bo'lsa-yu, qaysi birini tanlash imkoniyatini so'rasangiz, sizga kechqurun bajarishni aytgan bo'lardim. O'z aslida trenirovkadan keyin, qattiq trenirovkadan keyin mushaklar umuman organizm to'liq dam olishi kerak. Agar siz ertalab yoki abitda bajarsangiz, ertalab bajarib trenirovkadan chiqasiz va kun bo'yi ko'chada yurmalar qilasiz yoki ishingiz bilan mashg'ul bo'lasiz, mushaklar dam ola olmay, vastanavleniya bo'lmay qolishi mumkin. O'zini o'zi tikla olmay qoladi va keyingi kunga o'zi tayyor bo'lmaydi, o'zi kelisha olmay qolasiz mushaklaringiz bilan. Unaqa ehtimoli bor, 50-50 unaqa kimlargadir bu bilinmasligi ham mumkin, organizm kuchli bo'lishi mumkin, metabolizm kuchli bo'lib, vastanavleniyasi tabiiy kuchli bo'lsa, agar ularga bilinmaydi ham, ertalab bajarib trenirovkasini kunduzi yana ishini qilib, ertasi kunga borguncha tayyorlanib vastanavit bo'lib turadi. Bu organizmga bog'liq. 50-50 sizga vastanavit bo'lishga ulgurmasligi ham mumkin, ulgurishi ham mumkin. Agar siz kechqurun bajarsangiz, uni o'ylab ham o'tirmaysiz. Siz ertasi kunga bemalol vastanavit bo'lishga ulgurib, mushaklaringiz yana tayyor bo'lib turadi trenirovkaga. Trenirovkadan kechqurun chiqasiz, ovqatingizni yeysiz, dam olib uxlaysiz. Eng lutchisi kechqurun bajarish deb o'ylayman, do'stlar, agar sizda imkoniyat bo'lsa. Bo'lmasa, abitda ham ertalab ham bemalol bajarishingiz mumkin. U bo'lmaydi, mumkin emas degani emas, do'stlar. Xo'sh, bo'lmasa do'stlar, bugungi gapirmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Sizlarga video agar ma'lumotlarim ma'qul kelgan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang. Kanalga yangi bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Yana qaytarib o'taman, Telegramda kanal ochganmiz. Shu videoni ostida sevkasini qoldiraman. Manzilni o'tib, Telegramda ham bemalol bizni kuzatishingiz mumkin. Videolarni bemalol skachat qilib olishingiz mumkin, yuklab olishingiz mumkin. Xo'sh, bo'lmasa do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Ahmadaliyev Qodir bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'ling. Xayr.